Assalomu alaykum azizlar, aziz baxtavotliklar, vatandoshlar. Mana bu yo'l peshobotni velosiped yo'lagidan o'tamanda. Buning uchun soyaga o'tib olyapmiz. Mana bunaqangi ham yashil gazonlarni qaysi mahallaga borib davlat tomonidan, hukumatimiz tomonidan qilib berilyapti. Bu juda javob yo'q. Savol. Lekin mustaqillik MFN raisiga va boshqalarga ham qoyil qolmaymiz. To'g'risini aytamiz, o'zi betiga ko'rsagan aytamiz. O'tlar o'sayotibdi gazovlar. Nahoda ham shuni bir o'rdirib, chiroyli qilib, kasirka bilan tozalatib, hayotga qo'yishlikdi imkoni yo'q bo'lsa. Mana tizza bo'yib ketgan. Endi bu yog'ini gapirmasak ham bo'ladi. Chiroyli ko'chadan shundoq qilib markazdan o'ngga burilsa, o'ngqir cho'ngqir qish kunida, bahor mavsumida, o'ngachilik mavsumida suv bosgan, o'yilib ketgan. Xullas kalom, mana sizlarga Andijon viloyati Paxtaobod tumani mustaqillik muzeyi ko'chasida. Xullas azizlar, shunaqa gaplar mana. O't bosgan, o'nqir cho'nqir. Hech qanday tartib yo'q. Paxtaobodni markazida tartib bo'lmagan mahallada bo'lamiz degan savol ham keladi. Paxtaobodni markaziy ko'chalariga kirsangiz, yo'lida, markaziy yo'lida. Ayniqsa Z Habibiy markaziy yo'l. Paxtaobod tumani hokimligidan boshlab toki Tentak soy, Shomat mufiga boradigan yo'l tartibsizligini ko'rsak, endi qo'poqlar aytganda o'tgan asrlarga tushib qoldimikan, shu darajada tartibsiz bo'ladimi degan savol tug'iladi va javobi ham o'sha yerda bor. Paxtaobod tumani markazi qachon tartibga keladi degan savol o'z-o'zidan tug'iladi. Afsuski, uning javobi yo'q.